Assalomu alaykum do'stlar. Barcha turdagi mahsulotlarimizga chegirma e'lon qildim. Soch soqol chiqaradigan mahsulotlar qanday mahsulot bo'ladi deydi. Biz ularga mana bunaqa minoxidil mahsulotlarni tavsiya etamiz. Bir oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vis olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyol mahsulotimiz bo'ladi. Hindiston davlatida ishlab chiqarilgan pigmentli mahsulotlarni tavsiya etamiz. Og'dog'dan 100%gacha xalos bo'lishingiz mumkin. Sport ozuqalari, muskul va mushak chiqarishga vis olishga yordam beradi. Bizda mana bunaqa ozdiruvchi mahsulotlarimiz, kecha qurtin davolashga mana bunaqa misr ishlab chiqarilgan erkaklarda jinsiy aloq vaqtini cho'zib beradigan tabletkalar sof savdo internet markazidan do'konlarga tashrif buyuring. Moskvada metro Avtozavodskaya, Sankt-Peterburgda seminar qulash, tez pochta orqali ham yetkazib beradi. Assalomu alaykum aziz muxlis. Putin og'ir judolikka uchradi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin amakivachchasi Yevgeniy Putin 91 yoshda vafot etdi. Ma'lum bo'lishicha Vladimir va Yevgeniy Putinlarning otalari Vladimir Spiridonovich va Mikhail Spiridonovich tug'ishgan aka-ukalar bo'lgan. Yevgeniy Putin nima sababdan va qanday vaziyatda hayotdan ko'z yumgani noma'lum. Fevral oxirida u 91 yoshga kirgan tug'ilgan kunini o'g'li Mikhailning Sizildagi uyda nishonlagan. Dafn marosimi 10 mart kuni bo'lib o'tgan. Yevgeniy Putin oilasi 2002 yil oxirigacha Ivanovoda yashagan. Putin hokimiyat tepasiga kelgach Moskvaga ko'chib o'tgan. Uning o'g'li Mikhail Gazprom boshqaruv raisi o'rinbosari bo'lib, kompaniya boshqaruv kengashiga kiradi. Dmitriy Peskov va uni Putinni uzoq qarindosh deb atagan va ular muloqot qilmasligini aytgan. Yevgeniy Putinning qizi Anna esa Kemerovo viloyati gubernatori Sergey Sivilov bilan oila qurgan. 2018 yilda u Kuzbas rahbariyatga aylangan eridan Rossiyadagi eng yirik ko'mir qazib oluvchi korxonalardan biri Kolmar'ning 70% ulushini qo'lga kiritgan.